Bu haqda qancha ko'p gapirilmasin, negadir fuqarolarimiz hali hamon turli xil firibgarlar domiga tushib qolmoqda. Surxondaryolik fuqaro Telegram messenjeridagi Disney Online firibgarlik platformasiga o'zining 63 million so'm mablag'ini o'tkazib yubordi. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiberxavfsizlik markazi mas'ullari xabar berishicha, so'nggi kunlarda AIF, Vats, KFC va Lemon akademiyasi kabi platforma egalaridan ko'plab fuqarolar jabrlanib qolmoqda. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Jumladan birgina AIF platformasiga aldanib ichki ishlar organlariga murojaat etganlar soni 600 dan ortib ketdi. Ushbu yangi turdagi onlayn firibgarliklar moliyaviy piramidaning bir ko'rinishi bo'lib, uning ishlash prinsipi foydalanuvchiga turli xildagi topshiriqlar beradi. Bu havollar yordamida amalga oshirilayotgan kiberjinoyatlar. 2 ta odam qo'shing yoki 4 ta odam qo'shing degan topshiriqlar beriladi. Topshiriqlarni bajarganingizdan so'ng sizga 200 ming so'm, siz olib kelgan masalan 2 ta odam guruhga a'zo qilsangiz, ularga ham 200 ming so'mdan har birining hisob raqamiga pul tushadi. Ya'ni bu pullar faqat ko'rinib turadigan raqamlar, soxta pullar. U pullarni yechaman desiz, yoki bo'lmasa o'zingizni o'sha plastik kartangizga o'tkazib olaman desiz, ular sizga hozir O'zbekiston bu narsaga ruxsat bermayapti. Biz yechib olishimiz uchun soliq qo'ygan. U soliqni to'lamasangiz, u pullarni yechib ola olmaysiz kabi shunaqa shartlarni ham sizga qo'yishadi. Soliq uchun shu olingan, o'sha ko'rinib turgan summadan kelib chiqib, 80 millionlab, 50 millionlab qo'yganlar bor. Asosan ular hozir Telegramdagi yopiq guruhlarda tarqalyapti. Achinarlisi, ushbu firibgarlik platformasiga fuqarolarimiz katta miqdordagi pul mablag'larini o'z ixtiyori bilan o'tkazib bermoqda. Andijonlik bir ayol Rossiya Federatsiyasida yashayotgan bir tanishi orqali uyda o'tirib turib pul topishi mumkin degan o'sha gaplari bilan guruhga a'zo bo'ladi. Pullarni yechib olish maqsadida ayol o'zini shu xo'jayinidan sir tutib 3 million so'm miqdordagi pullarini, shuningdek Surxondaryolik fuqaro pullarni ko'paytirib olish maqsadida o'zining yaqinlari orqali guruhga a'zo bo'lgan. Shartlar evaziga kelgan shu soxta pullarni ko'paytirib yechib olish maqsadida o'zining 63 million so'm miqdordagi pullarini o'sha firibgarlarning bank kartasiga o'tkazib bergan. Platforma egalari fuqarolarni ishontirish uchun turli hiylalarni o'ylab topmoqda. Bunga aldangan foydalanuvchilar esa shoshma-shosharlik bilan rasmda ko'rinib turgan raqamdangina iborat yolg'on pullarni tezroq yechib olish uchun qo'llaridagi naqd mablag'idan ajralib qolyapti. Bu esa kun sayin avj olib bormoqda. Ushbu turdagi havola va ilovalarga aslo ishonmang. Sababi ularning barchasi qonunchilik bilan taqiqlangan onlayn ko'rinishidagi moliyaviy piramida hisoblanadi. Maqsud Shirinboyeva, Shohruh Toshnazarov, Yoshlar.